Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz birodarlar, talib ilimlar, tababat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini tarjima va sharhlashni davom etmoqdamiz. Bugun 16 noyabr 2020 yil. O'tgan darsda salat barg haqida suhbat qildik. So'nggi mahsulot haqida o'tgan darsning oxirida. Bugun mak, xashxosh yoki ko'knor, snatvorniy mak. Ya'ni bu yerda mak, ya'ni shu opium turlariga kiruvchi mak, bizda mana pishchevoy mak bor, oziqada ishlatiladi. Mana bulochkalarning ustiga, konditer mahsulotlarining ustiga ishlatiladi. Va boshqa haqiqatan uni opium ya'ni geroin qora dori sifatida man etilgan ya'ni insonni mast qiluvchi mahsulot sifatida ko'knor ham turlari bor. Ular qonuni ham, qonun jihatdan ham, shariy nuqtai nazardan ham demak mast qiluvchi bo'lgani uchun insonni aqlini to'suvchi bo'lgani uchun man etilgan iste'mol qilishdan endi o'ziga xos ba'zi holatlar istisno bo'lishi mumkin. Bu yerda o'sha snatvorniy mak haqida gap ketayotgan bo'lish kerak. Uning tabiati sovuq va quruq. Ikkinchi darajaga kiradi, ikkinchi darajada. U insonni mast qiladi va uxlatadi. Mana shu yerda uning xususiyatini keltirib qo'yibdi. U uxlatadi va mast qiladi. Endi mak snatvorniy dedi. O'sha uxlatuvchi xususiyati bor. Endi uni oddiy demak, ko'knorni haqiqiy ko'knordan farqi ham bor, kichkina farqlari. Endi yana bizda qo'llaniladigan oziqada qo'llaniladigan makni ham ko'p miqdori insonni mana shunday biroz eyforiyaga keltirishi shu shundan uning mana shu bitta oilaga mansubligi mana shunday uyquchanlikka olib kelishi ham uning xususiyatidan. Shunday bo'lsa uning urug'i o'sha lola qizg'aldoq deymiz, mana lola qizg'aldoqning urug'ini olsak u birozgina termik ishlov berilgandan keyin uning mana shunday narkotik xususiyati ancha susayadi. Endi bu yerda birozgina sharh keltirsam, odatda o'sha ko'knorning barglari, aytaylik, poyasi va boshqa qismidan shunaqa chekuvchi mahsulot, mast qiluvchi narkotik mahsulot tayyorlansa, uning urug'i unchalik ham xavfli emas deyishadi. Shunday bo'lsa-da, ko'p muammolar kelib chiqadi ba'zilar shuni ekib yoki u yoq bu yoqda tarqatayotgan olib yurganlar bo'lsa. Demak, uning urug'i nisbatan kamroq ta'sirli, uning o'sha o'ziga xos demak farqlari bor haqiqiy demak ko'knordan. Bu yerda aynan ko'knor haqida gap ketyapti, uning o'sha mast qiluvchi xususiyati. Bundan ham balki ba'zi holatlarda foydalanish mumkin holatlar bor tibbiy istisno sifatida. Misol uchun ko'knordan bizning ota-bobolarimiz qattiq og'ir kasalliklarda, ayniqsa kuchli yo'tal kasalliklarida demak organizmni demak o'shanday holatdan chiqarib olish uchun qo'llashgan. Lekin hozirda demak ehtiyot bo'lish kerak. Keyingi mahsulot bu xitmi, bu yerda rus tilida xatmi deb qo'yibdi. Altey aptechni gulhayri. Altey ya'ni gulhayri me'yor darajada issiq mizojli. Uning ildizidan tayyorlangan damlamalar ich kelishidagi, ya'ni defikatsiya, katta hojatdagi og'riqlarda yordam beradi. To'g'ri ichakning pastga tushishi, vypadeniye kishki dedi, o'sha to'g'ri ichakning tushishida yordam beradi. Uni urug'i yumshatuvchi huqnalarda qo'llaniladi. Mana shu ma'lumot kelgan tibbi nabaviyda. Shuningdek, bu altekani, ya'ni gulhayrini bilamiz,
balg'am ko'chiruvchi xususiyatiga ega. Uning mana shu qiyomi demak turli xil mana qizil miya, shirin miya qatorida dorixonalarimizda bo'ladi. Balg'amni ko'chirib, nafas yo'llari yallig'lanishida juda yaxshi foyda beradi. Va boshqa demak qo'llaniluvchi xususiyatlari bor. Keyingi mahsulot bu xal uksus, ya'ni sirka. Demek sirkada ham issiq ham sovuq unsurlar mavjud. Biroq uning sovuqligi ustunroqdir. U oshqozonni qo'zg'atish xususiyati bilan yaxshi. Taloq suyuqligiga demek salbiy ta'sir o'tkazadi, biroq balg'amga demek qarama-qarshi ta'sirga ega. Demek bu jihatdan ham foydalanish mumkin. Turli xil yallig'lanish teri kasalliklarida saramas deydi, mana rojistoe vospaleniye, lishay, turli xil temiratki, chesotka mana qichitqilar, qichimalar, turli xil kuyishlarda teriga demak yaxshilash uchun yordam beradi sirka. Agar u pushti maz deb nomlangan bu yerda pushti maz damlamasi qiyomiga o'xshagan narsalar bilan aralashtirilsa bosh og'riqlarga foyda beradi. Sirka bilan og'iz chayilsa tish og'rig'i yengillashadi. Demak har qanday ham issiqdan ham sovuqdan bo'lgan og'riqlarga demak tinchlantiruvchi ta'sir o'tkazadi. Orqa teshikda, ya'ni ichakni to'g'ri ichakdan chiqadigan orqa teshikni qichishida yoki shunday bir kuyish holatini ham keltirib chiqaradi sirka. Biroq hazmni yengillashtiradi, yordam beradi. Demak, hazmga yordam beradi oshqozon ichak tizimida. Lekin orqa chiqaruv teshik sohasida birozgina kuyishga o'xshagan bezovtalik chaqirishi mumkin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadilar, sirka inson uchun yordam sifatida qo'llaniladi. Ya'ni insonga yordamchi deydi. Muslimdan, Imom Muslimdan kelgan hadis ushbu hadis. Yana boshqa bir mashhur hadis borki, Alloh sirkani barakatladı. Zero dar haqiqat u mendan oldingi barcha payg'ambarlarga shu qo'shimcha taomiga berilgan, qo'shilgan, ya'ni qo'shib iste'mol qilishgan. Demak, Rasululloh alayhis solomdan barcha oldingi payg'ambarlar ham sirkadan foydalanishgan. Ya'ni taomda qo'llanishgan, qo'llashgan. Imom Bayhaqiydan keladi keyingi hadis. Qaysi bir xonadonda sirka bo'lsa, u xonadon egalari faqirlikdan qiynalmaydi. Ya'ni bir qarshoqlik, faqirlik ularga yetmaydi degan ma'noda. Uksus ham yot, ya'ni sirkali asal deb nomlangan shunday bir qiyom bor. Sirkadan tayyorlanadi va u demak atirguldan olinadigan dorivor vosita ham borki uni Iroqda sirkali qiyom deb nomlashadi. U demak issiq tabiatli, mizojli insonlarning salomatligini saqlaydi. Ya'ni salomatlikni saqlashda yordam beradi. Turli xil infeksion, ya'ni yuqumli infeksion kasalliklarda bo'ladigan istmalarda yengillik beradi. Mana hozirda aytaylik, koronavirus tarqalgan bo'lsa, mana shuning istmasida ham, demak, yengillik berishini sinovdan o'tkazish mumkin. Garchand shaxsan o'zim bunda sinab ko'rmaganman. Sirka urug'ning ishlab chiqarilishini pasaytiradi. Agar uni nahorda, ertalab nonushtada iste'mol qilinsa, insonning seksual potensiyasini, ya'ni jinsiy maylini pasaytiradi. Mana shunaqa ma'lumotlar sirka haqida. Hozirda ham bilamiz, sirkalar ko'p, turlari ko'p. Olma, uzum va boshqa mevalardan ham sirka olinadi.
Demek bu sirke hazm tizimiga juda yordam beradi. Hazm qilishda ko'p foydalanamiz. İştahani ochishda demek shunday bo'lsa ham me'yor bo'lish kerak. Ayniqsa oshqozon usti bezi yallig'langan bemorlar uchun sirka mumkin emas. Oshqozon kasalliklarini ba'zilarida ham iştahani ochish uchun, hazm uchun juda yaxshi. Keyingi mahsulot bu xamir, vino, spirtnoy. Yani bu may, şarap. May malum bir üzüm navlaridan olinadi. Ushbu kitob muallifi shunday bir nuqtai nazarni aytadi. Hanafi mazhabiga ko'ra mana shunday. Shunga qaramasdan ko'pchilik olimlar har qanday mast qiluvchi narsa mana shu vinoga, ya'ni xamirga to'g'ri keladi. Xamir deyiladi. Oldin ham bu haqda oldingi boblarda aytilgandi. Mana shu spirtli ichimliklar iste'mol qilish haqida so'zlaganimizda bu haqda aytilgandi. Shuning uchun bu yerda ko'p to'xtalmaymiz. Demak, xamir bu o'sha insonni aqlini to'suvchi, mast qiluvchi narsaki, Alloh taolo uni harom dedi. Mo'min musulmonlar uchun u haromdir. Har qanday bilamiz xamir narsani, ya'ni mast qiluvchi narsaning ozi ham harom. Shunga iymon keltirib amal qilgan kishi bu dunyoyu u dunyoda yaxshilik topadi, amal qilmagan ikkisida ham yutqazadi. Shunaqa bir qo'shimcha sifatda demak ma'lumot aytdik. Keyingi mahsulot bu yerda xamat. Abu Bayda aytadilar ki, ushbu termin, ushbu so'z har qanday daraxtga nisbatan aytiladi, agar uning mana shunday bir tikanlari bo'lsa. Biroq boshqa ma'lumotlarga ko'ra uni aynan aloe daraxtiga nisbatan aytiladi deyilgan. Endi bu yerda biz oldin ham darslarda aytuvdik, aloe deb yana aynan arok daraxtiga nisbatan ham aytilgandi, ya'ni misvok, sivak, misvokka nisbatan aytiladi. Bu haqda demak muallif oldin ham shu haqda aytgandi. Shuning uchun bu yerda ham ko'p to'xtalmaymiz. Uning demak o'xshashi, ya'ni o'sha daraxt novdasini o'xshashi xamat bilan juda o'xshash demoqda. Demak bu xamat balki boshqa bir daraxt bo'lsa-da, lekin o'sha misvokka yaqin narsa. Mana zamonaviy ko'rinishga ega, ruslarda ham vetka terapiya deyiladi. Vetka o'sha novdacha daraxti cho'pchalaridan turli xil misvok tarzida tishni tozalashda foydalaniladi. Demak turli xil daraxtlarni novdalardan foydalansa bo'ladi. Bularning ichida eng yaxshisi, eng maqbuli bu o'sha Rasululloh alayhissalom qo'llangan misvok. Ya'ni bu arok daraxti bizda ham Samarqandda yetishtirib chiqariladi dedik. Bilaman fevral mart oylarida Toshkentga keladi. Muqovalasiz keladi va tez tugab ketadi. Arabiston, Pokiston, boshqa joylardan ham kelgan misvoklar bor, lekin o'zimizning Samarqandning misvogi men uchun ancha ma'qul, afzal deb bilaman. Demak, tozalash jihatidan sinuvchan emas, uchi ya'ni tish cho'tkasiga o'xshagan xususiyati yaxshi, og'izdan chiroy yaxshi hid keltiradi. Tomoq og'riqlarida, yo'tallarda, hattoki hazm tizimiga misvok juda yaxshi foyda qiladi. Mana keyingisi hilol zubochistka degan, ya'ni tish tozalagich. Bunga ham ko'p vaqt ajratmaymiz. Bu vaqtda oldingi o'sha arok daraxti misvok haqida gapirgandik deyilgan. Xuddi shu hozirgi aytayotgan narsalarimiz, ya'ni bu misvok daraxtiga tegishli. Hozirgi paytda tish cho'tkalariga tish tozalagich demak cho'pchalar paydo bo'lgan ko'p. Bu vaqtda oldingi darslarda ham aytuvdik. Bunga to'xtalmaymiz. Keyingi mahsulot bu xiyor, agurets, ya'ni bodring. O'zbek tilida bodring. Uning yana yovvoyi turi ham bo'ladi. Qissa ul himor deb arab tilida keltiriladi.
Bu yerda xiyar deb nomlangan navi bodringda sovuq va demak oziqaviyligi yaxshiroq. Uni kisa deb nomlangan naviga qaraganda. Yaxshi turi shundaki, uning ichida urug'i mayda-mayda bo'ladi. Demak, bodringni yaxshisi uning ichida urug'lari mayda-mayda bo'lganidir. Uni taomda asal bilan iste'mol qilish afzaldir, yaxshiroqdir. Mana bunday lekin yeb ko'rmagan ekanman. Bir iste'mol qilib ko'rish kerak asal bilan bodringni qanday bo'lar ekan. Mana shuni tavsiya qilinmoqda mana tibbiy nabaviyda. Uning eng yaxshi qismi uning mag'iz qismi, ya'ni o'rta qismi. Eng yaxshi qismi, foydali qismi. Mana shu ma'lumot keltirilgan tibbiy nabaviyda bodringni bilamiz, juda suvli, peshob haydovchi xususiyati bor, tozalovchi, lekin ba'zi kasalliklarda haqiqatan tavsiya qilinmaydi. Salatlar tasida biz taomda ishlatamiz. Demak, buni ham yaxshilab o'rganib, har bir taomimizni, har bir mahsulotni iste'mol qilganda biz uni u vaqtda bir tasavvurimizga keltira olaylik. Mizoji haqida, uning xususiyatlari haqida, qo'llanilishi, qo'llanmaydigan holatlari haqida, mana shuni har bir narsani iste'mol qilayotganimizda shuni bir tasavvur qilib, tafakkur qilib iste'mol qilsak, jismimiz uchun foyda qilgan bo'lamiz. O'z salomatligimizga hissa qo'shgan bo'lamiz. Keyingi mahsulot bu xiyor shambar. Kassiya deydi ruschalar. Xiyor shambar o'simligi ham bor, o'zbek tilida ham shunaqa nomlanadi. Uning ichida bir ichidagi o'simlikning ichidagi bir tangachasi bo'ladi. Bu bir daraxtning mevasi, xiyor shambar, Kassiya struchkovaya deydi ruslarda. U o'zida issiqlik saqlaydi. Demak, bu xiyor shambar safro va savdoning demak ko'payishini ta'minlaydi. Uning demak yurishini, oqishini ta'minlaydi. Demak, qora va sariq safro deilgan, ya'ni savdo va safroning yurishini kuchaytiradi. Haydaydi. Mana sedana haqida gapirgandek, qora sedanada ham haydaydi, safroni haydaydi, bu yerda safro va savdoni haydaydi. Kimda agar ko'payib ketgan bo'lsa, uni haydab chiqarishda, demak, yordam beradi. Haydaydi. Ko'paytiradi deb tushunish ham mumkin. Og'izni, demak, chayish, mana shu xiyor shambar bilan hamda sut aralashgan holatda, demak, tomoq og'riqlarida juda foydali ekan. Demak, xiyor shambar shuningdek oshqozon to'lib ketganda, nima deydi, haddan ziyod ovqat iste'mol qilganimizda tiqilmalar hosil bo'lganda ham yengillik berar ekan. Oshqozon to'lib, haddan ziyod to'lib ketganda xiyor shambardan foydalansa bo'lar ekan. Kassiya dedik. Uni maz ko'rinishida olingan qiyom demak uning o'sha urug'i yoki danagidan olingan ko'rinishi yoki aytaylik mana shu bodom moyi bilan aralashtirib bir maz tayyorlanishi ham mumkin. Bu bir mutadil mazga aylanadi. Shuningdek ushbu xiyor shambar turli xil damlamalar, huqnalar, mikstura, turli xil aralashmalarning tarkibiy qismiga kiradi. Mana shunday ma'lumotlar, shu bilan ha harfini tugatdik. Dal harfiga keldik. Darsini koritsa, darunach leopardovый яд, dabas виноградовый сироп va boshqalarini inshaalloh keyingi darsda yana o'qib tarjima qilib sharhlashga harakat qilamiz. Alloh barchamizni foydali ilm olishligimizni nasib aylasin, ilmimizni ziyoda aylasin, insonlarga ko'p nafimiz tegadigan
bendelerden kılsın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.